Bir yigitga havasingiz keladi, masalan, 40 ga kirgan yigit pul topdi, mansab topdi, daraja topdi, juda ilg'or bo'lib ketdi. O'zidan o'zi bo'ldimi? 40 yil oldin kim edi shu yigit? Ota-onani qo'lidagi bir parcha go'sht edi. Shular emasmi yuvib taragan, ko'tarib katta qilgan, og'ziga ovqat tutgan, ilm bergan, yurtga qo'shgan? Kimni uyida 1 yoshli bolasi bor, nabirasi bor? O'sha 1 yoshlik bolaga nima kerak? Nima kerak, aytinglar? Ona kerak. Boshqa hech narsa kerak emas. O'sha yuvib taraydigan ham shu ona, ko'ksidan emdiradigan ham shu ona, ko'tarib ovuntiradigan ham shu ona, qo'lidan ushlab yurishni o'rgatadigan ham shu ona. Ona kerak.